Hurmatli teletomoshabinlar, ochiq muloqot ko'rsatuvining 2019-yil 8-yanvar kuni efirga uzatilgan sonida Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanida kommunal sohada amalga oshirilayotgan ishlar, aholining turmush sharoiti hamda obodonlashtirish masalalari haqida so'z yuritilgan edi. Manoradan yarim yildan oshiqroq vaqt o'tdi. Xo'sh, ko'rsatuvda muhokama qilingan masalalar, oqqo'rg'onliklardan kelib tushgan murojaat va savollar qay darajada o'z yechimini topdi? Bugun shu va boshqa savollarga javob izlaymiz. Ma'lumotlarga ko'ra, Oqqo'rg'on tumanida 40 dan ziyod 2 qavatdan iborat bo'lgan ko'p qavatli uylar joylashgan. Biz ushbu raqamlarni keltirishimizdan maqsad tumandagi eng og'riqli muammolar ham aynan ko'p qavatli uylar bilan bog'liq. Shu sababli ko'rsatuvimiz avvalida Sulton Segizbayev hamda Qo'shtepa mahalla fuqarolari yig'ini hududida joylashgan ko'p qavatli uylardan tayyorlangan lavha hamda mutasaddi rahbarlarning bunga bo'lgan munosabatini yodga olamiz. Qo'shtepa mahalla fuqarolari yig'ini tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i mas'ul bo'lgan 3-chi sektorga kiradi. Mahallada 1-chi, 2-chi va 3-chi ko'p qavatli uylar bor. Ularning fasadi ta'mirdan chiqarilmagan. Tomdagi shifrlar eskirib, yaroqlilik muddatini allaqachon o'tab bo'lgan. Ichki yo'llar ta'mir talab. Aholining aytishicha chiqindilar o'z vaqtida olib chiqib ketilmasligan. Ushbu ko'p qavatli uylarda yashovchi bolalar uchun esa mana bu eskirib ketgan o'yingoh asqotib turibdi. Shirkat bormi sizlarda? Shirkatga hali o'tmadi-ku. Shirkatsizmisizlar? Ha, kechagina keldi, o'tkazamiz, lekin o'tgancha yo'q hali. Endi o'tkizsa, mana shu kirishalar yangilasak, hammasi yaxshi bo'lib ketsa kerak. Tomdan suv o'tmaydimi? Menikidan o'tmaydi endi. U ana Nargidomlardan, Nilampanikidan o'tadi, u yerdan o'tadi. Tumanning Sulton Segizbayev mahallasi Oxun Boboyev ko'chasidagi uylarni ham ko'zdan kechirdik. Tuman Davlat soliq inspeksiyasi rahbari mas'ul bo'lgan 4-chi sektorda joylashgan mazkur hududda Obod mahalla dasturi doirasida ayrim ta'mirlash, qurilish ishlari bajarilibdi. Misol uchun uylarning fasadi to'liq yangilangan, bolalar maydonchasi barpo etilgan. Lekin hali amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar ko'p. Xususan kanalizatsiya masalasi. Aholi qo'lbola va noqonuniy qurilmalar orqali bir amallab kanalizatsiya muammosini yopishga urinmoqda. Bu yerda faqat hozir kanalizatsiyasi muammo bo'lyapti. Bo'ldi, boshqa muammosi yo'q. Qolganlari hammasi ko'rib turibsizlar, o'zgarishlarini. O'tgan yildan ancha o'zgarish katta. Bu yerda qurilmalar hammasi noqonuniylari buzilib ketdi. Mana kanalizatsiyani qilib bersa bo'ldi, hammasi yaxshi, qolgan xalqni o'ziga tozalab, mana fasadlar bo'ldi-yu, hammasi chiroyli. Daraxtlar ektirdik, naryadan archalar ektirib chiqdik hammaga. Shuningdek, Oxun Boboyev ko'chasidagi uylarning orqa tomoni obod qilinmagan. Kanal bo'yida chiqindilar yig'ilib qolgan hududda maishiy chiqindi tashlash shoxobchasi yo'q. Ichki yo'llar ta'mirga muhtoj. Endi buni haqiqatan mana shu narsalarni ko'rib turibmiz. Oxirgacha yetkazilmaganiga sabab tak ozgina mablag'imiz yetishmovchilik bo'ldi. Tak undan keyin qishga yaqinlashib qolganligi uchun mana shu bu yil qish chiqishi bilan buni joydagi ishlarni hammasini davom ettirib oxirgacha yetkazamiz. Mana ta'mirlash ishlari bo'lgan. Tak lekin mana shu axlat masalasida, umuman kanalizatsiya masalasida bitta bitta emas, umuman Oqqo'rg'on tumani bo'yicha biz muammomiz bor. Kanalizatsiya umuman Oqqo'rg'on tumanida yo'q. O'shani endi hozir umuman tuman bo'yicha mana shu savolni ko'taryapmiz. Kanalizatsiya masalasida juda qattiq ishlashimiz kerak. Bo'lmaganmi kanalizatsiya? Yo'q, umuman yo'q. Shu paytgacha. Shu paytgacha bo'lmagan. Shuni endi amalga oshirishimiz kerak. Bu kamchiliklarimiz bor. Buni o'zimiz tan olib aytamiz. Endi bolalar o'yingohiga keladigan bo'lsak, o'sha 15 ta uyda ta'mirlagan bo'lsak, bir 4 tasiga bolalar o'yingohi qildik biz. 4 tasiga. Qolgan 15 ta uyda bu yil 2019-yilga rejalashtiryapmiz. Tak o'shandan 7 tasiga mo'ljallangan. Qolganlari bo'yicha tak o'zini ta'mirlab berishimiz kerak. Qolganlari bo'yicha endi bolalar o'yingohlari bor. Yangilarini 7 tasiga qurib beramiz bu yil. Zeleniy choydan o aksiyasi endi chestolda. Xarid qiling va tilla uzuk yutib oling. Зелёный чайдан о акциясы энди чистолда. Харид қилинг ва тилла узук ютуб олинг.
Dastlabki manzilimiz tumanning Sultan Sigizbayev mahallasidagi ko'p qavatli uylar bo'ldi. Mahalliy hokimlikning bergan ma'lumotlariga ko'ra, mazkur uylar Obod mahalla davlat dasturiga tushgan bo'lib, barcha binolarning tom hamda fasad qismi to'liq ta'mirdan chiqarilgan. Uy atrofidagi noqonuniy qurilmalar imkon qadar buzilgan bo'lib, uning o'rniga mahalla bolajonlari uchun mo'jazgina bolalar maydonchasi ham barpo etilgan. Biroq hududda o'z yechimini kutayotgan masalalar ham bor. Avvalgi lavhamizda ushbu uylar kanalizatsiya tizimiga ulanmaganligiga urg'u berib o'tgan edik. Hozircha bu yerga kanalizatsiya tarmoqlari yetib kelmagan. Boz ustiga uylar atrofidagi ba'zi noqonuniy qurilmalar ham bartaraf etilmagan. Oqqo'rg'on tumani mahalliy hokimlik vakilining so'zlariga ko'ra, yaqin orada bu yerdagi barcha ko'p qavatli uylar investitsiya dasturiga ko'ra lokal kanalizatsiya tizimiga ulanar ekan. O'rganishlarimizni tumanning Qo'shtepa mahalla fuqarolari yig'inidagi ko'p qavatli uylardan davom ettiramiz. Bu yerda hozircha qurilish va ta'mirlash ishlari boshlanmagan bo'lsa-da, tuman mutasaddi rahbarlari u yolda hovlilarini tartibga keltirib qo'yishgan. Yuqoridagi lavhamizda aytib o'tilgan, ya'ni uylar oldidagi chiqindilar tuman toza hudud davlat unitar korxonasi tomonidan tozalanib, aholiga shartnoma asosida xizmat ko'rsatayotgan ekan. Ya'ni maxsus chiqindi baklari o'rnatilib, hududning sanitar holati yaxshilangan. Ammo siz tasvirda ko'rib turgan mana bu uylarning tomi va fasad qismi hamon eskiligicha qolmoqda. Bunga sabab uylar xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatiga biriktirilmagan deyishdi. Ya'ni uylarning egasi yo'q. Uylarning egasi yo'qmi? Demak, hududda imtiyozli kredit asosida olingan mablag' evaziga qurilish va ta'mirlash ishlari ham amalga oshirilmaydi. O'zgarish bo'lgan edi, mana hududimizda ikkita dom bor, mana shu Poytaxt ko'chasi deb nomlangan. Poytaxt ko'chasida avvalgi mana shu yerda musulxona bo'lib uyilib yotardi musullar. Mana hozir toza hududdan shartnomalar tuzilib, aholiga tushuntirishlar olib bordik. Har bir xonadan alohida o'zlari shartnoma qilib, mana endilikda mana shu 2 kunda shirkatga kirmagandir hali. Aholi bilan yana tushuntirishlar olib boryapmiz. Shirkatga kirgizsak, masalan, ulardan tushgan pul, yig'ilgan pul yana o'zlariga qaytishini tushuntirib boryapmiz. Mana domining remontiga, masalan, shiferni almashtirishga, kommunikatsiya bilan ta'minlanganlik, bularda masalan, atapliniyasi yo'q domlarda. Atapliniyaga ulanmagan, har qaysi gazman isitadi faqat. Sveti vaqtida to'lanib turibdi, gaz to'lovlari ham vaqtida to'lanib turibdi. Ichimlik suvi ham yaxshi. Yaqinda motorimiz kuyib qolgandi, aholi o'zi pul yig'ib o'rtada boshlab yana kran chaqirib remont qildirib keldi. Eng katta masala bu shirkatga birikish, to'g'rimi? Shirkatga biriktirsak, shunda haliga aytganda o'zlarining puli o'zlariga qaytib keladi deb tushuntirishlar olib boryapmiz dedim-ku. O'shani tushuntirib shirkatga biriktirib olsak bo'ldi. Endi ochiq muloqotda ko'tarilgan yana bir masalani yodga olsak, unda tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 32 umumiy o'rta ta'lim maktabidagi holat aks etgan edi. Mahalla ahli bilan suhbatlashar ekanmiz, ular bizdan 32 umumiy o'rta ta'lim maktabini ko'zdan kechirishimizni so'rashdi. Maktabga mana bu yo'ldan borlar ekan. E'tibor bering, biz-ku mashinadamiz, o'quvchilar esa piyoda shu yo'ldan yuradi. Maktab binosi ham abgor holatda ekan. Xonalarning suvoqlari ko'chib tushgan. Doskalar eskirib, sinish darajasiga kelib qolgan. Partalarni-ku gapirmasa ham bo'ladi. 32-chi o'rta ta'lim maktabining isitish tizimi mutlaqo yo'q. Maktab ma'muriyati qish faslida sinfxonalarga o'rnatilgan qo'lbola pechlarda o'tin yoqish orqali issiqlikni ta'minlashga harakat qilishadi. Biz mazkur ijtimoiy soha obyektining hozirgi holati bilan yaqinroq tanishish maqsadida hududga bordik. Mana o'sha 32-chi o'rta ta'lim maktabi. Aniqrog'i, eski, nurab ketgan maktab binosi joylashgan hududning yaqiniga mahalliy byudjet mablag'lari evaziga yangi maktab barpo etilibdi. Binoning ichini tasvirga olar ekanmiz, bu yerda hali mayda qurilish ishlari davom etayotganiga guvoh bo'ldik. Har holda, qurilish materiallarining changi va qoldiqlari 32-chi maktabning asosiy qurilish ishlari yaqinda yakunlanganligidan dalolat bermoqda. Shuningdek, barcha sinfxonalar hamda sport zal kerakli mebel va o'quv jihozlari bilan ta'minlangan. Bir so'z bilan aytganda, 32-chi o'rta ta'lim maktabi yangi o'quv yiliga tayyor.
Bu ishlarning bari ijobiy, bari yaxshilikka xizmat qilishi shubhasiz. Biroq bizni bir savol qiziqtirib qo'ydi. 32-chi o'rta ta'lim maktabining eski binosida bolalarning ta'lim olishi davom etadimi yoki bino buzib tashlanadimi? Ijodiy guruhimiz shu va boshqa savollarga javob topish maqsadida tuman xalq ta'limi bo'limi mudirini suhbatga tortdi. Hozir ko'rib turganingizdek, yangi 32-chi maktab qurildi. Bu 2018-yil universitet dasturi bilan qurilib, to'liq mebellar bilan jihozlandi, maktab tayyor. Oqirg'on tumanining eng oxirgi hududidagi uzoq hududda joylashgan maktab edi. Haqiqatan ham rasa sharoiti og'ir, qiyin o'qirdi bolalar, kelishi qiynalar. Hozirgi kunda mana yangi maktab tashkil qilindi. Uni oldidagi qo'shimcha filialini ham bolalarini ham avtobus bilan tashib asosiy maktabga ko'chirib olib kelib, 1-sinfdan boshlab bolalar yaxshi sifatli ta'lim oladi. Yangi maktabda 1 sinfda 11 sinfgacha bolalar o'qiydi. Yangi maktab Hosildor Mufida joylashgan edi. U hududda 5 maktab bor edi. 5-chi maktabimiz og'ir hududdagi maktabimiz edi. To'liq o'sha mikrochaskasidagi 216 ta bola bor, quvvati 240 o'rinlik. To'liq qamrab olindi bolalar. Ochiq muloqot ko'rsatuvining avvalgi sonida Oqqo'rg'on tumanida toza ichimlik suvi bilan bog'liq kattagina masala efirga olib chiqilgan edi. Hozir ana shu lavhani yodga olamiz. Akmal Ikromov nomli mahalla fuqarolari yig'ini ham 3-chi sektorda joylashgan. Hududga gaz yetib kelmagani uchun aholi uyiga o'tin va g'o'za poyani g'amlab qo'ygan. Ular bilan suhbatlashar ekanmiz, tuman gaz ta'minoti korxonasi va mahalliy hokimlik sizlarga suyultirilgan gaz va ko'mirni vaqtida yetkazib beryapti deb so'radik. Ko'mir beradimi ko'mir? Ko'mir yo'q, endi. Aslida ko'mir sotib olishlik kerak. To'g'ri, endi ko'mir sotib olishga ko'mir yo'q-ku. O'tin mana nevaramni qaranglar, o'tin qilyapti, ko'rdingizmi? Uyni o'tin istaslar. Mana bu xona pechka, ana pechka, mana xonalar pechka. Bu mahalla aholisi suvni olisdan tashib ichar ekan. Bir kunda necha marta qat? Har kuni boraman pasht. Har kuni o'z pachka qachon pishib olib chiqamiz? Chay bilan ovqatkada. Choy bilan yuvinishga mana. Ariqdan olamiz. Mana ariqdan. Kachalka ishlatamiz, motor yoriladi, svet o'chadi. Mana kanaldan chiqamiz. Ichimlik suvi bo'yicha o'zi tumanda 65% atrofida ta'minlangan tumanimiz. Ana shu 35-40% atrofida tumanimiz haqiqatan ichimlik suvi bo'yicha ta'minlanmagan. Buni endi hozir biz viloyat hokimligida bu nimani ko'tardik. Bu bo'yicha bizni programmamizni, bizni dasturimizni qabul qilib, hozir viloyatdan 4,5 milliard atrofida mablag' ajratilyapti. O'sha 4,5 milliardni mana shu ichimlik suvini ta'minlash bo'yicha xalqimizga Oqqo'rg'on tumaniga sarflaymiz. Men o'ylaymanki, 2019-2020 yillar suv masalasi bo'yicha butunlay biz mana shu muammoni hal qilamiz. Hosildor mahalla fuqarolari yig'ini tuman prokurori mas'ul bo'lgan 2-chi sektorda joylashgan. Mahallaga tabiiy gaz kirib bormagan. Aholi o'tinda uylarini isitib, qishni o'tkazmoqda. Shu men kelgandan beri bundan oldin ham bo'lmagan ekan. Shundan beri gaz yo'q. Shu gazsiz yashayapmiz, mana o'tin, ko'mir bilan yashayapmiz. Ha, masalan, uy isitish, ovqat qilish nimada bo'ladi? Ovqatga endi ballon gaz olib kelib beradi. Buni vaqtlab kelyapti o'g'an. Ovqat qilishga endi shu gazda qilamiz, juda alg bo'lmasa o'choqda qilamiz o'tin bilan. Ko'mir berdimi bu yil davlat? Davlat berdi, biz olmadik, biz aprelga olganmiz. Shu bilan isitib o'tiribmiz. Ijodiy guruhimiz ochiq muloqotdan so'ng deb nomlangan teleko'rsatuvni tayyorlash jarayonida tumanning asosan chekka hududlaridagi holatlarini tasvirga oldi. E'tiborlisi, tasvirga olish jarayonida yo'l yoqasi yoki mahallalardagi kavlanib tashlangan joylarga ko'zimiz tushdi. Mahalliy hokimlik vakillarining aytishlariga qaraganda, bu yil Oqqo'rg'on tumaniga 600 kilometrlik suv quvurlari yotqizish ishlari va buning natijasida ko'plab mahallalar toza ichimlik suvi bilan ta'minlanishni aytdi. Biz esa lavhada manzil aytib o'tilgan tortuvli mahallasi, ya'ni eski Akmal Ikromov jamoa xo'jaligi joylashgan hududga bordik. Mahalla raisining aytishiga qaraganda, ko'chaning boshiga ichimlik suvining quvurlari yotqizilishi boshlangan. Demak, yaqin kunlarda tortuvli mahallasida ham bu kabi qurilish ishlari boshlanib ketadi. Bu yil yanvar oyidagi ochiq muloqotda bo'lgan kamchiliklar, qishlog'imizdagi, mahallamizdagi kamchiliklar mana etapma-etap o'z yo'liga qo'yilyapti, ishlar ketyapti. Mana shu obod qishloqlarda, xudo xolosa, hamma mahallamiz obod bo'lib, chiroyli bo'lib qoladi. Bizni tumanimiz bo'yicha 3 mahalla tushganda obod qishloqqa, shu navbatdan kelinyapti. Bizniki xudo xolosa noyabr oyigacha
ham bakalım köçelerimiz yaxşı boladı. Aholi uyga suv kirib boradi, to'g'rimi? Suv, har bir xonadonning olmasiga suv, ichimlik suvi kirib boriladi. O'rganishlarimiz davomida mahalladagi mavjud elektr yog'och ustunlari beton ustunlarga almashtirilayotganligiga ko'zimiz tushdi. Aslida mana bu yog'och ustunlarning turganiga 50 yildan oshgan bo'lsa ajab emas. Shuningdek, tortuvli mahalla fuqarolari yig'ini hududi aholisidan suyultirilgan gaz yetkazib berish borasida ham savollar kelib tushgani sababli biz aholi xonadonlariga kirib vaziyatni o'rgandik. Gazimiz yaxshi, kelib turibdi oyma-oy. Balonlarimiz yaxshi, 19 mingdan balon olib kelyapti. Sal cho'ziladi bu yaligi qilar ekan. Joy-joyiga tushadi deyapti hammasini. Gazlarimiz yaxshi hozircha. Endi suv masalasi ham bor. Suvni ham boshlayapti ekan. Mana stalbalarimizni olib kelishni boshladi. Elektrosetdan kelib hammasi stalbani ko'chirib ana qilyapti. Endi gaz kirgizib beramiz deyapti. Mahalla obod mahallaga tushgan deb. Boshlanyapti asta-asta. Bu ishda ketsa noyabr oyiga yaqinlashib qo'ysa kerak bayrami. Ish boshlangan. Ish boshlandi, ish boshlanyapti mana. Stalbalar kelyapti, gazimiz kelib hal qilyapti bari. Noyabrda bo'lsa bizga juda yaxshi bo'lar noyabrda ham. Gaz masalasi bo'yicha bu narg'ib qishloqlarimizda nima yo'q, muammo yo'q. Bu yerda suyultirilgan gaz bilan ta'minlanib turibdi. Balon gaz. Olib kelib berilyapti. Yana bir homiylarimiz chiqyapti, xudo xolosa bergan gazni quvuri tortib kelinadi. Bu yil ham. Yog'och kelsa xursand bo'lardi, asfalt kelsa xursand bo'lardi, xursand hammasi. Xudo xolosa mana shuni chiroyli qilib olsak, aholi fikri yaxshi. Obod qishloq dasturi bo'yicha. Ishlar boshlanganidan xursand hammasi. Navbatdagi manzilimiz tumanning Hosildor mahallasi, Angren ko'chasida joylashgan xonadonlar bo'ldi. Avvalgi lavhamizdan ma'lumki, bu yerga ichimlik suvi ham, tabiiy gaz ham kirib bormagan. Biz dastlab suyultirilgan gaz bor yoki yo'qligini aniqlash maqsadida aholi xonadonlarini ko'zdan kechirdik. Tasvirlardan ko'rinib turibdiki, gaz balonlar barchaga grafik asosida yetkazib berilayapti. Biroq aholini tashvishlantirib turgan yana bir masala, ya'ni ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik masalasi hamon ochiqligicha qolmoqda. Aholi yillar davomida qo'lbola quduq orqali ichimlik suviga bo'lgan talabni qondirib keladi. Biz mahallani tasvirga olar ekanmiz, 50 yildan ziyod mana shu hududda yashab kelayotgan fuqaroni suhbatga tortdik. Bu gazni cho'zmaydimi misol uchun qishlarda? Yo'q, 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 vaqtida har oyda olib keladi. Hech gazdan nolish yo'q bizda. Almaymiz. Suvchi xola suv. Suv mana hozir chiqadi. Ishlasang yeysan. Ishlamasang yemaysan. Nega sizlardan nolaymiz? Mehnat qilsang rohati bo'ladimi? Hozir mana bu mana shu seni joying. Qo'limdan kelmaydi. Chop bersam 5-4 so'm pul berasanmi? Ha shunga yashaysan-da. Mehnat qilsang kun ko'rasanmi? Svetdan ham nolaymiz. Shaxsan men hech narsadan nolimaganman. Shu gazlar vaqtida keladi. Endi men uchun vaqtida keladi. Men hech kamsitilgan, kam kelgan narsani ham shu vaqtida keldi deb aytmayman. Mendan yomon gap chiqmaydi. Endi kam kelishi mumkin, g'uchi-g'uchi deb qolgan gapga borganda biji-biji deb qo'yadi, lekin ay hayotdan nolimanglar, o'zlaringdan nolinglar deyman. Mana so'rab kelyapsiz. Bizdan baxtli odam yo'q. So'rab kelmaganda nima qilardik? U yoqqa borarmidik? U yoqqa bora olmasak shahar. Suhbatdoshimiz so'zlaridan ma'lum bo'layaptiki, odamlar bu yerning shart-sharoitlariga allaqachon ko'nikib ketishgan. Biroq oddiy bir insonning kundalik ro'zg'ori uchun yaratilgan sharoitlar uning turmush farovonligiga keskin ijobiy o'zgarish olib kirishi shubhasiz. Biz Hosildor mahallasida ham aynan shunday ijobiy o'zgarishlar yaqin kunlarda amalga oshirilishidan umidvor bo'lib qolamiz. Ochiq muloqot teleko'rsatuvining Oqqo'rg'on tumani hokimi, sektor rahbarlari hamda mutasaddilari ishtirok etgan teleko'rsatuvda Oqqo'rg'onliklar tomonidan turli mavzuda savol va murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ko'rsatuvimiz ishtirokchilari o'rnatilgan tartibda murojaatlarga o'z munosabatlarini bildirib o'tishgan edi. Misol uchun, Alimkent qo'rg'onidagi yo'llar qachon kengaytirilishi, Shamalak kanalidagi qurilish va ta'mirlash ishlari qachon o'z yakuniga yetkazilishi yoki Samarqand darvoza mahallasi
qishloq oilaviy poliklinikasining faoliyati nima uchun to'xtatilganligi kabi savollar efirda yangragan edi. Biz aholidan kelib tushgan shu va boshqa murojaatlarning ijrosini bilish maqsadida Oqqo'rg'on tumani hokimi o'rinbosari hamda tuman sog'liqni saqlash boshqarmasi bosh shifokorini suhbatga tortdik. Oqqo'rg'on tumanida oxirgi 1.5 yil davr mobaynida juda katta o'zgarishlar bo'ldi deb ayta olamiz. To'g'ri, ochiq muloqot paytida ham bir necha yo'llar, suv masalalari, gazlashtirish, simyog' yog'ochlar va ijtimoiy sohada ayrim muammolar haqida masala ko'tarilgan edi. O'sha aytgan 1.5 yil davomida ushbu barcha masalalarni baholi qudrat yetishga, muammolarni hal qilishga qaratilgan bir qancha ishlar amalga oshirildi. Shu bilan birga tumanda ulkan bunyodkorlik, obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Xususan aytib o'tishimiz kerak, mana shu hozir turgan joyimiz Shamillak bo'yi sayilgohi muhtaram yurtboshimizning Toshkent viloyatiga tashriflari davomida 2008-yil 5-yanvardagi tashriflari davomida berilgan topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida amalga oshirildi. 1 km/100 m joy masofadagi maydonda chiroyli sayilgoh tashkil etildi. Bu yerda albatta hammasi tuman aholisini va mehmonlarni maroqli dam olishlar ishdan chiqqandan keyin maroqli dam olishlarni tashkil qilish maqsadida bunyod etildi. Ochiq muloqot dasturi davomida o'tgan safarda Hamzobod, Sultonobod hududlarida ichimlik suv muammosi ko'tarilgan edi. Joriy yilda muhtaram yurtboshimizning Toshkent viloyati tashkilotlari davomida ichimlik suvi muammolarini bartaraf etish uchun Oqqo'rg'on tumaniga 11 milliard so'mdan ortiq mablag' ajratildi va buni hammasi o'sha tumandagi suv ichimlik suvi aholiga yetkazib berish og'ir bo'lgan hududlarda hududlarni ichimlik suvi sifatini, ichimlik suv tizimini yaxshilash borasida sarflanadigan bo'ldi. Hozirgi kunda tuman bo'yicha 60 kilometrdan oshiqroq masofadagi suv quvurlari yangilanib, aholiga yetkazib berish borasida ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. Alimkentdan savol kelib tushgan edi. Ko'cha kengaytiriladi, qurilish buzish ishlari qachon boshlanadi degan savol bo'lgan edi. Shunga aniqlik kiritib o'tsak. Alimkent qo'rg'onni rivojlantirish bo'yicha bosh reja hozirgi kunda Toshkent bosh planliti tomonidan ishlab chiqilmoqda. Reja ishlab chiqilgandan keyin bu masala ko'rib chiqiladi. Hozirgi kunda bu masala ochiq. Ochiq muloqot ko'rsatuvida Samarqand mahallasidagi qishloq oilaviy poliklinikasi 2016-yilda yopilgani, uni o'rnida yangi qishloq oilaviy poliklinikasi tashkil qilib berishsi ilojisi bormi degan bir savol kelib tushdi. Mana shu savolga qanaqa munosabat bildirasiz? Samarqand mahallasida o'zi qishloq oilaviy poliklinikasi qishloq vrachlik punkti ishlab turgan edi. U yerda maqbullashtirish rejasiga ko'ra, Vazirlar Mahkamasi maqbullashtirish rejasiga ko'ra u qisqartirildi. Sababi uni o'rnida Alimkent oilaviy poliklinikasi tashkil qilindida 5 ta mutaxassisdan iborat mutaxassislar jalb qilindi. Mutaxassislar hozirgi kunda shu hududdagi 4000 aholiga ham i Alimkent hududidagi aholiga ham bir xilda xizmat ko'rsatilyapti. U yerda UZI xizmatlari, xirurg, jarroh mutaxassisligi, terapevt, pediatr mutaxassisliklar ko'paytirilgan. Endi qarindi, mana misol uchun QVPS yopilgan mahallaga bu qiyinchilik tug'dirib qo'ymadimi? Nima deb o'ylaysiz? Ular misol uchun tibbiy xizmatga bo'lgan ehtiyojini qanaqa qondiradi? Ular tibbiy ehtiyojini qondirish uchun u yerda butkullay yopib tashlangan emas u. U yerda muolaja xizmatlari ko'rsatilyapti. Kelib murojaat qilinganda bemalol har qanday muolajalarni qila oladigan mutaxassislarimiz o'tiribdi. Patronaj xizmati tashkil qilingan o'tdi. Doya xizmati tashkil qilingan. Faqat bitta kamchilik bo'lgan, vrach ko'riguvga kelish uchun obязательно 5-6 ta mutaxassisga ko'rinish kerak odam kasal bo'lganda. Chunki ular bir-biri bilan konsultatsiya qilib, uning kasalini yechimini tezroq topishadi. I to'g'ri xulosa chiqarishadi. Shuning uchun
biz u yerda yopib turib, mutaxassislar ko'proq bo'lgan Alimkent hududiga biriktirganmiz. Alimkent oilaviy poliklinikasiga. Ochiq muloqotning jonli efiri davomida shuningdek Hamzobod mahalla fuqarolari yig'inidan ham ichimlik suvi bilan bog'liq savol kelib tushgan bo'lib, biz o'rganishlarimiz davomida aynan shu mahallaga bordik. Ko'rib turibsiz, hozirgi kunda mazkur hududda ulkan qurilish va ta'mirlash ishlari amalga oshirilayapti. Ichimlik suvi quvurlari yotqizilib, yo'lning ikki chetiga yo'lovchilar harakatlanishiga qulaylik yaratish maqsadida beton trotuarlar yotqizilayapti. Mana bizi Hamzobod mahalla fuqarolar yig'ini hududimizda juda ham uylar og'ir ahvolda edi. Ko'chalarimiz, gaz ta'minoti, chiroqlar, svet ta'minoti juda bir orqada og'ir holatda edi. Mana hozirgi Obod mahalla dasturiga binoan mana shu mahallamizda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Mana hozir ko'rib turgan bo'lsangiz, yangi yo'laklar, undan tashqari gaz ta'minoti boshqatdan yangilanyapti. Undan tashqari 6.5 kilometr suv tarmog'i quvurlari yangidan kovlab mana shu xalqimiz uchun yetkazib berilyapti. Undan tashqari svet ta'minoti mana bu 420 ta stolbani yangilatib mana shu 2 kun ichida mana shu svet muammolari hal etiladi. Hamzobod mahallamizda aholi tomonidan juda katta e'tirozlar bo'lgan, shikoyatlar tushgan. To'g'ri, hamma shikoyatlar o'rinli, chunki yillar davomida mana shunaqa juda ko'p muammolar yig'ilib qolgan. Mana oxirgi mana shu 15-20 kun ichida mana shu muammolar anchasi hal bo'lmoqda va undan keyin ham yana hal qilamiz. Bugungi ko'rgan, o'rganganlarimizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, ochiq muloqot ko'rsatuvining Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumaniga bag'ishlangan sonida ko'tarilgan deyarli barcha masalalar tuman rahbarlari tomonidan o'rganib chiqilib, tegishli rejalar ishlab chiqilgan, mas'ullar belgilangan. Rejalarni amalga oshirish bo'yicha harakatlar boshlangan. Shu bilan birga yana bir mulohaza. Aslida har bir hududning obodligi va ko'rkamligi uchun avvalo o'sha hududda istiqomat qiluvchi aholining o'zi ham mas'ul hisoblanadi. Shunday ekan, har birimiz ana shu mas'uliyatni his etgan holda yashasak va burchimizni chin dildan bajarsak, bizningcha muammolarga o'rin qolmaydi.